iftor paytida inson nihoyatda xursand bo'ladi. To'g'ri, kun bo'yi och yurdi, chanqadi. Och turgan paytda dasturxonda turli xil noz-ne'matlarni ko'rganda uni yeyman hozir deb xursandlik qalbga keladi. Lekin boshqa xursandchilik ham bor. Bu xursandchilik mu'min qalbida alhamdulillah Allohning hukmini joriy qilyapman hayotimda deydi. Boshqa hukmlari oyoq osti bo'lib turgan paytda o'zimni jonimda, nafsimda, oilamda Alloh buyurgan buyruqni bajaryapman deb aytadi. Chunki unga Rabbisi aytdiki, yema dedi. U yemayapti. Dasturxonda hamma narsa bor. Shu muazzinning azonini kutdi. Qachonki muazzin Alloh akbar deishligi bilan u shu tanovul qilish uchun qo'lini cho'zadi. Uni nima narsa man qilyapti shuni ishlikdan? Rabbisiga bo'lgan iymon. Rabbisining buyrug'ini, hukmini joriy qilyapti hayotida. Shuning uchun xursand bo'lyapti.